Assalomu alaykum, bizni kuzatib turgan do'stlar, yaxshimizlar, aka-uka, singillarimiz. Bu akamiz Tojikistondan Dushanbedan bo'ladi. Yana bir assalomu alaykum. Yaxshimiz, tinchmisiz aka? Aka-ukalar, sizlarga biz murojaat bilan iltimos bo'yicha chiqyapmiz, yordam bo'yicha. Ekranga surat ko'ryapsizlar. Koma holatda yotgan opamizni boshidan operatsiya bo'lgan Moskvada metro Olxovoyada mana shu doktorxona orqamizda turgan oq zdaniya, katta zdaniya, polno doktorxona. Hozir mening o'zim kirib ko'rib chiqdim. 26-mart kuni kvartirada davlina organ og'nagan, yiqilgan, bu yerga olib kelgan skor pomishda. Kecha 27-mart kuni operatsiya bo'lgan. Hozir kirib ko'rib chiqdik. O'zini bilmaydi, koma holatda yotibdi, komada. Ichkariga doktorlar kirishi mumkin ekan, kirib ko'rib chiqdik bu akamiz bilan. Bu akalar ishlayotgan pullarni boricha qo'ldan kelguncha yordam qilib qarashib turibdi. Hozirgi kunda katta pul kerak. Endi dushanba kuni shlangini almashtiradigan, shunga dushanba kundan pul ishlab boshlaydi. Hozirgi kunda ham moyda-quyda rasotlarni bu akalarimiz o'zlari ko'tarib turibdi. Katta yordam kerak bular. Ekranga opamiz suratini chiqaramiz. Iltimos, like bosingizlar, podpisatsiya bosib, shu do'stlarga tarqatib qo'yingizlar. Ekranga Sberbank Tinkoff akamizni kartalarini qo'yamiz, yordam qilishlaringizni so'rab qolamiz. Doktorlar az aytishicha, balkim o'lishi mumkin, balkim sog'ayib ketishi mumkin. Chunki boshiga, miyaga qon ketib, sochlarini olib tashlab, polna kal qilib olib tashlab, operatsiya qilingan. Shu shlanglarni almashtiradi dushanba kun. Juda katta pul kerak bo'ladi. Aka, siz o'zingiz nima deb o'tasiz gaplaringizni? Assalomu alaykum. Hurmatli musofir ahli. Hamma shu opani olib keldik, operatsiya qildirdik. Doktorlar bilan gaplashib chiqdim. Noma'lum dushanba kuni nima bo'lishini aniq bo'ladi. Yo vijvan aytadi-ku, yashab ketishi mumkin, yo aytib bo'lmaydi. O'shaning uchun kimning qo'lidan qancha yordam kelsa, iltimos yordam qiling. Dushanbaning qayerdan bilasizlar? Biz kolxoz Rossiya. Kolxoz Rossiya. Siz qanday kuyovlari bilasiz? Men xolasining qiziga uylanganman. Xolasining qiziga uylangansiz va hech kim yo'q ekan bu opamiz. 81-yil, shu emas bir joydan 81-yil. Vaqtida yerga tegan farzand ko'rmay ajrashib ketgan. Hozirgi kunda yonida erkagi yo'q, yerga tegmay Rossiyaga kelib ishlab yurgan holatda mana shunday voqealar bo'lib turibdi. Aka-ukalarimiz, bir ayol kishi o'zimizda musulmon opamiz shu yerda Rossiyada qolib ketmasin, tuzalib ketsa yaxshi bo'lib ketadi. Agar vafot etib qo'ysa, juda og'ir bo'ladi. Shunga qo'llaringizdan kelguncha yordam qilishlaringizni so'rab qolamiz. Aka-ukalar, do'stlarga tarqatib qo'yingizlar. Aka, qancha pul ketishini doktorlar aytgani yo'qmi? Doktorlar aytmaganda, endi dushanba kundan ma'lum bo'ladi. Qancha ketishi, qancha yotishi, koma sostoyanida bilmaymiz-da. Siz ismingiz nima edi? Alisher. Alisher aka bo'ladi. Agar kimdir kelib ko'rmoqchi bo'lsa, ishonmaydiganlar juda ko'p bo'ladi. Kelib buni akamiz o'sha yerda bo'ladi, o'sha yerda bo'lsa. Bemalol kirib ko'rishlaringiz mumkin. Koma holatdagi ukalar az beri ichkari syomka qilish mumkin emas ekan, videoga olish. Shuning uchun video qila olmadik. Musavvir yurtda hech kimning boshiga bunday kunlar tushmasin. Allohim hammalaringiz o'z panohida asrasin. Men hozir kirib ko'rib, koma holatda yotgan opamiz kirib ko'rib, men o'zim bir boshqacha bo'lib qoldim-da, dunyo qarashim bir boshqacha bo'lib qolib, noshukr bandaligimizni bilib qoldim. Mana shu sog' salomat yurganimiz o'zi bir katta boylik, ne'mat ekan. Shu qo'ldan kelgancha yordam qilingizlar. Ekrandan nomerga 500 bo'lma, 1000 bo'lma, 100 bo'lma, ehsoni katta kichigi yo'q. Agar yaxshi bo'lib ketsa, yana video qilamiz, qancha pul yig'ishtiriladi, video qilib kelib xabardor bo'lib turamiz. Shunday tashlab qo'ymaymiz. Sizlar ham qo'ldan kelgancha yordam qilishlaringizni so'rab qolamiz. Akaning o'zining karta nomerlari qo'yiladi. Qancha pul yig'ilsa, shu opa uchun ishlatiladi. Unda sog' bo'lingizlar aka, inshaalloh nasib. Inshaalloh avvalo Xudodan nasib qilsa, yaxshi bo'lib ketsa, yana video qilib tashlaymiz, ko'radi. So'ng nima qiladi? Ziq bo'lmang, o'ylanmang aka. Akalarimiz, opalarimiz yaxshi insonlar juda ko'p. Inshaalloh yordam qilib, kelib xabardor bo'ladi akalarimiz. Inshaalloh nasib. Rahmat, kuzatishda davom etingizlar. Rahmat.